Jasur, qara, hammadan кличка bor. Допустим, Jasur Tayson, Og'abek Saturn, Odilxon Tramplin. Manga qanaqa кличка yarashadi? Senga masalan qanaqa кличка? O'zim fikrimda aytishim kerak endi. Olmaxon desam qanday bo'ladi? Olmaxon nima degani? Olmaxon, olmaxon bor-ku, daraxtdan oladigan. Nima aytsam ekan, bilmadim endi qanaqa кличка degani nima degani o'zi? Ism deganimi yo o'ziga bir laqab deganimi? Да, да. Mustang desa qanday bo'ladi? Mustang. Nima deb o'ylaysan? Mustang. Yana. Yana bilmadim endi, смертельный удар. И oxirgisi, такой четкий. Oxirgisi Venera. Venera. Saturn bor, biladi. Venera. Venera to'g'rimi? Yo'q. Hech kim qo'ymagan, menimcha chiroyli deb o'ylayman. Xo'p, nima deb o'ylaysizlar? Kommentariyada yozib ketinglar.